borib o'qituvchini oldiga borib imtihonga yaqin tam ikki oylarda imtihon bo'ladi. Qanaqa nima qaysi savollarga tayyorlanaylik desa. Yo'q, to'xta, imtihonda o'ylama. Bu yoqqa imtihon topshirish uchun kelmagan. Voydod. Asosiy maqsading imtihon topshirish emas. Sen o'sha jarayondan nima bahram ol. O'qi, o'rgan, savollaring bo'lsa tushunmagan bo'lsa, meni oldimga kel, savollarni bergan. Deb shunaqa nima? Masalan, imtihonga urg'u yo'q. Aytmoqchimanki, siz hamma narsangizni kuchingizni berib yig'ishtirib imtihonga nima qilishing kerak emas. Deb nima qiladi? Baholash tizimi ham bu bir qismi. Masalan, juda ko'p universitetda foiz chiqaradi, tam top 5%, top 3%, top 2%, GPA anaqa deyiladi. Stanfordda unaqa baholash yo'q. Stanfordda o'sha biz eng kamida huquq maktabida pass, fail i distinction bo'lishi mumkin, honors bo'lishi mumkin, degree. Shu.